assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bugun yana suhbatimizni panipat jangi haqida davom ettiramiz avvalgi suhbatimizda panipat jangi 1526 yil aprel oyida sodir bo'lgani haqida suhbatlashgan edik oradan 30 yil o'tgandan so'ng aynan o'sha panipat jangida yana boburiylar ishtirokida ikkinchi panipat jangi bo'lib o'tadi ma'lumki o'sha birinchi panipat jangidan so'ng Zahiriddin muhammad bobur o'sha joyda bog' barpo ettirgan hamda o'sha yerda masjid ham qurdirgan o'sha masjid bugungi kunda ham saqlanib qolgan umuman ikkinchi jang haqida gapiradigan bo'lsak bu qanaqa qilib ikkinchi marta boburiylar yana bu jangga kirishyapti yana bu safar ham boburiylar shimoldan kelyapti ma'lumki bobur 1530 yil vafot etganidan so'ng oradan 10 yil o'tgandan so'ng barcha boburiylarni afg'onlarning suriy qavmi siqib chiqaradi hindistondan uzoq 15 yillik tanaffusdan so'ng boburning o'g'li humoyin podshoh hindiston taxtini yana qaytarib qaytadan egallaydi lekin shuncha jang jadallardan omon qolgan humoyin podshoh zinadan yiqilib ketish oqibatida hayotdan ko'z yumadi Ya'ni 1556 yilda humoyin hayotdan ko'z yumadi bu paytda uning o'g'li taxt vorisi akbar yosh yigit o'sha paytda 13 yoshda bor yo'g'i panjobda hindistonni shimolida panjob viloyatida jalandhar degan joyda joylashgan edi albatta podshoh vafotidan so'ng hindlar afg'onlar har tarafdan yana taxtni egallashga harakat qiladi dehli hokimi vazifasini bajarib turgan o'sha paytdagi saroy ay, ayonlaridan humoyni yaqin kishilaridan bo'lgan turdibek bobur paytida ham juda katta xizmatlarga ega u tashlab chiqishga majbur bo'ladi panjobga yetib kelgandan so'ng uning hayoti ayanchli kechadi shu joyda tarixning bir qattiq bir... kattık... va ve... nihoyatda shafqatsiz hodisalarni aytib o'tishga majbur bo'lamiz o'shanda boburiylar davlatini saqlanib qolishiga juda katta hissa qo'shgan turkman shoiri va davlat arbobi bayramxon turdibekni deh tashlab qochib kelgani uchun boshini tanasidan judo qiladi o'sha paytda barcha beklar amirlar qobulga qaytib ketish talafdari bo'ladi lekin aynan bayramxonning qat'iy talabi bilan hamma jangga kirishadi bu jang boburiylar g'alabasi bilan tugaydi dushmanning ya'ni afg'onlarning harbiy sarkardasi hemu ismli shaxs nihoyatda jasur bo'lgan va u dehlini egallagandan so'ng o'zini alohida roja rana sanab vikramaditya nisbasini o'ziga qabul qilgan edi lekin urush chog'ida u qo'lga asir tushadi asr tushgan kimuni boburizoda akbarning oldiga olib kelishganida bayramxon ya'ni yosh podshohning otalig'i uni boshini tanasini juda qilishni taklif etadi lekin akbar bu shundoq ham o'lib bo'lgan odamku degan tarixda qolgan ajoyib so'zlarni aytgan shunday qilib ikkinchi jangda ham boburiylar g'alaba qozonadi va yana saltanat davlat hindistondagi hukumat dehli taxti boburiylar qo'liga o'tadi